Yuring, dada, bo'ldi. Biz bilan yashamaysiz. Jonimga tegdingiz. Chiqib keting uydan. Ikki dunyo rozi emasman. Iloyo, o'g'lingdan qaytsin. Iloyo, o'g'lingdan qaytsin. Ey, nima ichyapsan? Oddiy suv. Ha, suvmi? Aroq ichib meni tashlab kelasanmi deb o'ylabman. Iloyo, o'g'lingdan qaytsin. O'g'lim, ana senga ortiqchalik qilmayapmanmi? Uyingdan haydab yubormaysanmi meni? Yo'q, dada, nima deganingiz u? Otamsiz-ku mani. Rahmat, rahmat. Idishlar o'zim yuvib qo'yaman. Dada. Dada. Ha, bo'ldi, narsalarni tayyorlab qo'yganman, bolam, haydama, o'zim ketaman, o'zim chiqib ketaman. Yo'q, nimalar deyapsiz? Telefonim o'chyapti, zaryadchiyim ko'rmadingizmi? Ha, tortmada turibdi. Dori ham bor shu. Yuring, dada, yuring. Qo'yva. Yuring, yo'q. Bolam, qo'yva, qo'y. Yo'q, yashamayman siz bilan. Urush bo'lyaptimi? Ajrashishdi. Yo'q. Birovlar aralashma. To'xta bolam, to'xta. Men otamga unaqa qilmaganim, sen ham unaqa qilma bolam. Ya menga bir til qizig'i, yashamayman siz bilan. Yuring. Shu qo'shnimizni o'g'li yomon sizga o'xshaydi, dada. Aytdim-ku, birovlar ishiga aralashma. Iloyo, o'g'lingdan qaytsin. Qaytyapti.